Assalomu alaykum, Hazorasp Avtopress obunachilari. 22 aprel 2025 yil navbatdagi press bugun sotdik. Bu Xorazm viloyati, Hazorasp tumani, Yangi bozor qishlog'iga ketdi. Размер i bilan tanishtirib o'tamiz. Размер i 1,5ga 2,5 bo'lgan. Orqa tarafli ham bu mol tashish uchun juda baquvvat bo'lib ishlangan. Orqa taraflari ham mana ho'l variant bo'ldi bu. Mol chiqadigan qilib paylarni ko'rsatib o'tganlari 3-2lik qalin qo'ldan bo'lgan. Bortlari 2-2lik konteynerning tom qismi bo'ldi. Taglari буровой труба, qo'shimcha пружина qo'yib berganmiz. Juda baquvvat bo'lgan. Ressorlari ham gazellik bilan ressorlari 1,5-2 tonna yuk bemalol bossa bo'ladi. Mana ruloy tag'alarni qo'yib berganmiz. Фаркоп lari o'zida bor ekan. Buni oldi tarafida mana molning bosh qismi chiqib turadiganlari ham bor. Tepasida решётка lar ham baquvvat bo'ldi. 4ga 4lik profillar ishlangan. Buni 11,5 million so'mga berganmiz. Фаркоп lari o'zida bor ekan. Murojaat uchun nomerlarimiz 99 334 44 84. Yana bitta nomerimiz 95 540 44 84. Shu nomerlarga murojaat qilsangiz, Xudo xohlasa, chiroyli qilib bonuslarni qilib beramiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.